Assalomu alaykum Chorva Bo'ston kanali obunachilari, YouTube kuzatuvchilari. Hafta kunimizga dushanba, 2026-yil 10-avgust, Farg'ona viloyati Toshloq tumani Arabmozor mahallasiga kelganmiz. Jigarlar, xudo xolasa bu videoni o'tirib xotirjam bo'lib tomosha qilib ko'radigan videolar, xudo xolasa. To'rvosh novvoslarimiz bor. Musofirda jigarlar, pulim ishlanib ketmasin. Bunaqalardan ko'chat novvoslarni olib qo'yaman degan jigarlar bormidi, xudo xolasa. Kelib ustida savdo qilsalar ham bo'ladi. Onlayn savdo qilsalar ham bo'ladi. Bugungi videolarimiz jigarlar, novvoslardan ham chiqaring aka deganlar uchun mana ko'chat novvoschalardan jigarlar, xudo xolasa manaqasidan eng chiroylidan, hammasi o'zimizni qishloqni mollari emas, hammasini parodasi bor, a Murodli aka. Hammasini parodasi bor. Olib foyda qilaman deganlar akalarimiz ham bo'lsa ham bo'laveradi. Baq tashlab qo'yaman degan jigarlarimiz uchun, xudo xolasa arzon mollarimiz akalar. Bunaqa yo'q narxlarda aytibmiz jigarlar. Bittadan obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, bittadan laykni bosib qo'ysalar, bundan ham qiziqarli, bundan ham chiroyli mollar chiqarishga harakat qilamiz. Bo'lsam videolarimizni boshladik akalar. Aytilayotgan narxlar muhim emas, muhimi siz u bizga yoqsa bo'ldi. Dastlabkalari O'zbekiston bo'ylab dastlabkalari bor, ha? O'zbekiston bo'ylab dastlabkalari, xudo xolasa, бесплатный. Jigarlar, bemalol aloqaga chiqaveramiz. Bir boshdan boshlaydi sariq molimizdan ham Murodli akamiz o'zi ma'lumotlarni tanishtiradi. Assalomu alaykum. Juda yaqinda musofirda yurgan aka ukalar. Hammalaring, oilalaring tinchmi, tinchmisizlar? Xudo xolasa chiroyli qilib, zo'r qilib berasiz Murodli aka. Musofirda akalarimiz issiqda issiq, sovuqda sovuq deb yurgan akalarimizga, xudo xolasa, arzon qilib olib foyda qilaman, tashlab qo'yaman, pulim ishlanib ketmasin degan jigarlarga arzon qilib, yo'q narxlarda aytmay, arzon qilib berasiz aka. Birinchisidan boshlardik, a bo'lmasa. Birinchi buqamizdan boshlab turishini qaranglar jigarlar, turishini. Nima deyapsiz? Sog'liqlariga 15 kun garantiyasi bor. Sog'liqlariga 10 kun, 15 kun. 10 kun, 15 kun garantiyalari bor. Xudo xolasa 10 kunda o'zi bilinadi sog'liq. Hammasi o'zi bilinib turibdi. Dalada yurgan mollar unaqa bozordan olib boshqa qilib, bozorda moli boshqasi emas jigarlar. Kelib tekshirtirib olaverasizlar. Tushunmasangiz bilgan odamga ko'rsatib tekshirtirib olasizlar, xudo xolasa. Birinchisidan boshlayverdik Murodli aka bo'lmasam. Birinchi molimiz. 17 million kami bor. 17 million kami bor. Keyin aytilayotgan narx emas. Может 10 millionga sotasiz, может 15 millionga sotasiz. Telefon qilishaversin, ha? Telefon qilishaversin, xudo xolasa 17 million kami ham bor, yana dastlabkalari ham bor yana. Dastlabkalari ham bor. Telefon qilaversin. Telefon qilaversin, xudo xolasa jigarlar. Kanaldan bilsa, xudo xolasa yo'lida qilib beradi. Xudo xolasa Chorva Bo'ston kanalidan ko'rib telefon qilyapmiz desalar jigarlar, arzonroq qilib beradi jigarlar. Turishini qaranglar. Yeb ichishlar yuvoshlari yuvosh, o'ta yuvosh. Turishini qaranglar, o'zi yeb ichmasa bunaqa biqqaday bo'lmaydi o'zi. Semirib yotibdi, orqa holatlarini ham ko'rsatadi jigarlar. Puli yengil odamlarga. Puli yengil odamlarga. Foydalanaman. Foydalanaman, tashlab qo'yaman deganga deganga. Turishini qaranglar. Bo'ylari biri 13 dedingmi? Metr O'lchab qo'lim beraveraman. O'lchab ham beravering. O'lchab ham beravering, so'z isboti bilan degandek. Mana bo'ylari jigarlar. Biri 12 plyus ekan. Biri 12 pili, biri 10 ga ham olishaversin, ha? Biri 10 ga olaverasizlar jigarlar. Borgandan keyin katta kichik demaysizlar, biri 10 ga olaverasizlar jigarlar. Biri 10 ga. Turishini qaranglar. O'ta yuvosh, xudo xolasa. Haydi. Ha jonim. Tepaga baylab qo'yganimiz sababi jigarlar, sizlar hamma yo'g'ini ko'rish uchun, ha? Hamma yo'g'ini ko'r, hamma yo'g'i ko'rinsin deyapsiz sizlarga obunachilar. O'lchab ko'raylik. Ola parodamiz bormi? Mana Toshkent parodami, ola parodami xuddi shunaqasidan. Necha ekan? Biri 17 ekan. Biri 17, biri 15 plusiga. Biri 15 plusiga, xudo xolasa. Turishini qaranglar jigarlar, turishini nima deyapti bu turishini? Ha, joning sog'ligiga jimandiroq qayda orqa holatlardan ham ko'rsating. Turishini qaranglar jigarlar, mana turishini. Ha, yeb ichmasa o'zi, yeb ichishni ham gapirish shart emas, o'zi qonida ham biqqadek bo'lib yotibdi o'zi. Yeb ichishlar hamma yo'g'i yaxshi. Tez o'rnalib ketadi. Tez o'rnalib ketadi, xudo xolasa. Turishini qaranglar jigarlar. Murodlar aka, endi bunga nima deymiz endi? Necha pul deymiz? Bunga 18 kami bor. 18 million kami ham bor. Kami bor. 18 million so'raveradi, xudo xolasa. So'raveradi. 18 million kami ham bor, yana dastlabkilari ham hammasi ichida jigarlar. Telefon qilaverasizlar, aytilayotgan narx muhim emas deb aytdi. Tanijonlar sog', hamma yo'q o'zi bilinib turibdi o'zi. Shu o'zingizni bog'ingizda yurgan novvoslarda, O'zi ha, bog'da yurgan, qo'rada yurgan nimalar. qo'rada yurgan mollar o'zini Hali bog'ida bir kasa ham yem yegan yo'q. Hali bir kasa ham yem yemagan deyapti jigarlar. Turishini qaranglar, buni turishini nima deyapti? Uchinchisiga o'tib ketaverdik manaqasidan, uchinchisiga. Turishini qaranglar, orqa holatlardan ham, o tapalaq variantlardan ekanda bu. Uzunliklari uzun. Tartibi haligi katta mol bolasi shuni sotib olgan. So'rtovoy mol, xudo xolasa, o'zingizni molingiz bolasi menimcha. O'zingizni molingiz bolasi bu. Endi 8-oyga o'tyapti. 8 oylik, hali 1 yashar ham bo'lmagan, hali yoshiga ham yetmagan. Hali go'zal. O'zingcha Bo'zaycha turish. Hammasi Hammasi bo'zaycha. Qarang, tishchalarni. Hali ham bo'zaycha. Hali bo'zaycha hali. Qarang, endi 8 oylik. 8 oylik hali emandi deyapti. Hali 8 oylik bo'zaycha. Buni ham bo'ylarini bitta o'lchangchi. O'lchang bo'ylarini buni ham. 1.16. 1.16, 1.15 plyusiga ekanda bu ham, ha? 1.15 plyusiga xudo turishini qaranglar jonivorni, har joningiz sog' qarang. Hammasi yuvosh, yuvoshlari yuvosh. Turishini qaranglar. Hamma yo'g'i joyida xudo xolasa. Shuni bitta yetalab berasizmi shuni? Bobo, mana shuni bitta yetalab qo'yasizmi? Keling akam, uni bitta yetalab bering shuni. Obunachilarga mana qiziqqanlarga mana turishini oq tumshuq istagan tuya xuddi shunaqasidan. Unaqa shved bir narsa demaymiz, ha, o'sha bormi? Shu mol, shu mol. Shu mol, shu mol. Unaqa o'zi maqtashga ham hojati yo'q o'zi, bilinib turibdi. Orqasidan qaranglar jigarlar nima deyapti. Mana orqasidan turish holatlaridan ham xudo xolasa. Qonida ham biqqidek bo'lib yotibdi. Olib foyda qilaman, tashlab qo'yaman degan jigarlar uchun. Umidga boqaman. Bir qiziqib qo'yinglar shu xudo xolasa. Oyoq qo'llarini, oldilarini o'zi bilinib turibdi hamma yoqdan. Bo'ldi, baylavering. Turishini qaranglar jigarlar. Bir qiziqib qo'yinglar shunga orqa holati ko'ti puch boshqa emas. Hamma yog'i kelgan o'zi. Liniyalari ham, chiziqlari ham o'zi joy-joyda turibdi hamma yog'i. Hamma yog'i turibdi jigarlar. Turishini qaranglar. Pastga, pastga baylavering uni. Baylavering qayerga bo'lsa. Endi bunisiga o'taveramiz, bunisiga chiroyli ekan. Pulini aytmadim. Bunisiga nech pul deymiz? Pulini ayting buni. Buni yopishtirib gapiramiz. Ha, ozgina kam bor. 23,5 million kam bor. 23 million 500 ming so'm kam bor. Murodlar aka bitta gap aytdi. 23 millionga nima deysiz obunachilarimizga? Yo'q, o'zi buni balandroq endi bu obunachilarga. Bo'ldi, xudo xolasa telefon qilishaversan kelishamiz. Ha, может 15 millionga sotasiz. Telefon qilaversan kelishib qolsalar bo'ldi. Sal tapalaversa bo'y bo'ladi 30 million baho. Bo'ladigan mol to'g'ri. Men ko'p bozorlarda o'zim video qilaman. Mana shularda shu 24, 25, 27 gachada shular yana so'ravering deyapti. 27 million qilishdi aka so'ravering deb ko'pchilik aytyapti-da bozorlarda. Bo'laveradi hozir 23 million 500 ming so'm. 23 million 500 ming so'm. Kami ham bor yana. Dastlabkalari ham в общем бесплатный jigarlar. Telefon qilaman, bu chiroylikka nima deymiz bu chiroylikka? Toshkent aloqalar bu nimadan emas, galishdan emas bu. Firmani moliga o'xshayapti-yu bu. Buni 9 ekan. Biri 9. Plusi. Biri 9 plusi. Bularni o'zim Murodlar aka, bularni o'zi bo'yni ham o'lchash o'zi muhim emas o'zi. O'sadigan hali bo'zak, kichkina kichkina bo'zaklar hali. Mana chichalar, bo'zak shishib turibdi. Bo'zaklar ekan, hali kichkina bo'zaklar jigarlar. Xudo xolasa tashlab qo'ysalaringiz ziyon qilmaysiz, kundan kunga foydasiga yuraveradi. Ziyoni hech qachon yurmaydi. Toshkent parodamiz. Turishini qaranglar akalar buni. Toshkent paroda. Tochista Toshkent paroda. Tushunmaganlar bo'lsa tushunadigonga bemalol tekshirib turadi. Yurishlarini qaranglar mana jigarlar. Mollarimiz soppa-sog', hamma yo'g'i juda yuvosh. Turishini qaranglar akalar, turishini. Buni qaranglar jigarlar mana qiziq obunachilar Toshkent parodasidan pulim ushlab turishga baqaman deganlarga xudo xolasa buni bir oy baqsa hali biqqidek bo'lib ketadi hali. 4 oylik bo'ldimi? Hali bo'zay ekan jigarlar. Hali bo'zay ekan 4 oylik bo'pti jigarlar. Telefon qilaveramiz xudo xolasa. Baylavering ularga turishini qaranglar. Yeb ichishlari hamma yo'g'i joyida deyapti. Manzilimizni yana bitta eslatib o'taman. Yo'q akam yo'q. Manzilimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Arab bozor mahallasiga kelganmiz. Birodarlar aka telefon nomeringizni ayting endi. Pulini aytib qo'yaylik. Ayting pulini. Men bunaqa obunachilar bunaqa zo'r mollarni ko'rganim uchun tezda manzilni ayting, obunachilarim shoshilib qolmasin deyapman Murodlar aka. Buni 16 million kami bor. 16 million kami ham bor. Telefon qilaverasizlar. 16 million so'm kami bor ekan jigarlar. Ha, bor narxni aytaveraylik. Ha, shu mol, shu mol. Shu mol yeb ichiga xudo xolasa 10-15 kun javob. 10-15 kun sinashib olaveradi. Bemalol 10-15 kun sinab olaveradi. Biz aginaqa o gupirtirib boshqacha mol, shunaqa mol deyishimiz o'zi bilan ha. Unaqa narsalar yo'q xudo xolasa. Xudo xolasa telefon qilaveramiz. Necha pul dedik? 16 million kami. 16 million so'm kami ham bor, yana dastlabkalari ham vodiy bo'ylab besplatniy xudo xolasa. Manzilimiz o'sha Farg'ona viloyati Toshloq tumani Arab bozor mahallasi. Xudo xolasa nomeringizni ayting. 88lik. 88lik kodi bilan 840 840 0029. 0029 raqamlariga aloqaga chiqarasizlar. Obunachilar shoshilsin, baribir Bonus o'tib ketdi. Ko'p o'sha скидка ko'p ketdi. Xudo xolasa shu nomeringizda Telegram, WhatsApp bor, musofirda jigarlar. Shu nomerlarda Telegram, WhatsApp, Imo bor jigarlar. Прямо ham telefon qilaverasizlar. Kech payt 10 o'p bo'pti, 11 o'p bo'pti deyish yo'q. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. 24 soat sizlar uchun xizmatdamiz. Jigarlar, bugungi videolarimiz shulardan iborat. Baba tushirib qo'ysin. Bittadan obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'ysanglar, xudo xolasa bittadan laykni bosib qo'ysalar, mehnatimizni qadrlagan holda jigarlar.